Bismillahirrahmanirrahim. Gepatitler doğrusu savaş veriyatı B gepatitleri gelip çıkıştı gidi. Hoş, bir vasıtamını ek veriyorum. Bu sayı ozı gepatitler doğrusu da malumat veriyemiz o. Gepatit, bu büzülüşleri birincisi A. Yukumli bulu A'sı. Yukumli bulu U. Mayda kan büzülüşleri de gelip çıkardı. Kan büzülüşleri. Mesela kan büzülüşte kan dediyse cigerdeki büzülüşler. Mesela o testosteron istimal kovalıştaki ya büzülüşken, büzülgen kovalıklardaki kanda koşuluyetken zahane akıbatı da agip hepatitleri gelip çıkıştaki. Bu bana sarıf keseldir bayağımız. O darlo nümege bir varadı, tanıge çıkar varadı. Ördeki büzülüşlerdi. U ısıqda davolansa qolmaydi xudo xolasa. Sariq asoratsiz yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolasa. Uning uchun asaldan foydalanib uni yo'qotishlik kerak. Sariq bizda davolanib bo'lsa, masalan, yangi sariq bo'ldi deylik, biz uslub bilan davolanib bo'lsa, unda hech qanaqangi sariqdan asorat qolmaydi. Bilasizlar, sariq bo'lgan odamlar donor bo'la olmaydi, qon topshira olmaydi. Hatto sariq bo'lganda bir umr uch yo'tda turadi meditsina. Yo, noto'g'rimi? Eshitgansizlar-a buni? A bizda unaqa bo'lmaydi. Men ham o'zi donorman, aqlni so'rasangiz. Menda ham bo'lingan. Ota-onalarimiz chiroyli holatlarda, tabiiy holatda davolanadigan bitta ukol dorisiz. Mana alhamdulillah hech qayerda analiz chiqmaydi. Bunday yoshadik. Alhamdulillah, mana biz uslubiyatlarimizdan mana tabiiylik, xudo xolasa bunda asorat qolmaydi. Bu aslida hozirgi aytganimizdek jigardagi mayda buzilishlardan, mayda zahar. Masalan, bitta bola yong'oq yeyapti. Kuz o'zi issiqlik deymiz. Kuz fasli issiqlik bo'ladi. Yong'oq yeyapti, bilan sariq kuzda ko'payib ketadi. Nima bo'ladi? Bitta emas, ikkita emas, to'rtta, beshta, o'ntani yeb qo'yadi. Bo'ldi. Jigarda qizishlik, jigarda buzilish holatlari boshlandi. Uni ustiga boshqa bir yana boshqa bir holatlar bilan yo bo'lmasa uni yedi, orqasidan xurmo yedi, ko'pgina qilibdi. O'sha jigarda buzilish kamida xurmo qonga borganda achib qolgan bolada istima holatlar chatoq, yeb ichish chatoq, qondan toyyapti. Arasiz uji gepatit A'ni ilintirib bo'ldi. Endi u gepatit A tarqalish holatlari teri, tana, o'pka qismlari bo'lganligi uchun unda yuqishli holatlari kuzatilanadi. Nafas, ichish, holat, bu narsa so'lak, bu narsalardan ham ba'zi yuqib qoladi bu narsa ko'proq. Ash bitta xonadonda bo'lsa, ko'proq yuqish holatlari kuzatilib turadi. Chunki gepatit A qonni tashqari teri bu holatlarga berib oladi. Tushuntirdimmi? Gepatit A to'g'risida tushunib oldinglarmi? Bu eng ko'p tarqaladigan narsa bu. Ko'shinchalarda yuqadimi? U gepatit A niki yuqadi. Nimaga deganda buniki taniga tashqariga beryapti-da. Endi bizdagi holatda bizda yuqmaydi deymiz-ku, bizda hech qanday kasal birortasiga yuqmaydi. Bizda mana shunaqangi holatki, Qur'on nurli deyapti-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Degani yo Rasululloh nurlatgan bir narsalarni yoyib qo'yaylikmi? Yo'q, yoymanglar dedi. Qarang, narsaga dam solishdan qarang. O'qisa hamma yo'q nurlanadi dedi. Yuqish dalzalari bir Qur'on bilan yo'qoladi. O'shuning uchun bizdagi davolanish deganim bu bitta narsada men hech kim emasman, men bir nol odamman. Bir qulman, darajam qul, Alloh taoloning quliman. Endi men chiqqan yo'l Alloh taoloning vojiblari, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan bo'lganligi uchun bemalol ishonch bilan gapirganim shu. Isbot dalil, har qanday manman degan professorga kelsa shunday yuzma-yuz o'tirib turib biz hammasini dakazat qilib beramiz. Har bitta gapimizga javob beramiz. O'shuning uchun aytamiz, bu salomatlik masalalari juda nozik narsa, bun bilan hazillashib bo'lmaydi. Dunyo javobgarligi, qiyomat kungi javobgarliklar hammasi haligi insonga qarab turibdi. Nima gelsa shu kasallik bilan kimdir jannati bo'ladi, kimdir do'zaxi bo'ladi. Tabib bunga sababchi bo'lyapti. O'shuning uchun tabiblik eng og'ir narsa. Bizni qo'limizga, meni o'zim ixtiyorimga bersa, bir kun ham qilmayman. Bir kun ham. Aytdimmi, hojakalarimiz majbur qilib qo'ygizdik, endi chetda yuradi, mazza qilib rasmlanishlar. Oxiri minglab odamlar kelib turadi-yu,
Xudoga o'xshamaydi. Bo'sha-bo'sha mashinalaringiz, bo'sha-bo'sha uylaringiz yana dunyoni ketidan qo'yib ketyapsiz-da qaytargan. O'shuning uchun men buni gapirishimga maqsad nima deysa, yuqmaydi, bizda yuqmaydi deganimiz bitta maqtanishma turmayapti. Bu yerda Alloh taolaning vojib rasulining sollallohu alayhi vasallam sunnatlari turibdi. Mushriklar kofirlar najas tur deyapti. Mu'minlar emas. Ulug'lik, azizlik Allohniki, rasuliniki, mu'minlarniki deyapti. Munofiqlar buni bilmaydilar dedi. Ular hammaga yuqadi dedi. Yo'q, mu'minlardan bo'ling yuqmaydi. Bunday holatlar bo'lsin, yuqmaydi. Bu narsalarda spid boshqa bo'lar. Ey yuqumli deganlari ham yuqmaydi. Mana karantinni qanday o'tkazdinglar mana ko'rdinglar, ha berdinglar. Hech narsasiz bemalol hamma yo'q. Nimaga desa, bunaqangi nurli joyda bunaqangi holatlar inshaalloh hech qachon kuzatilmaydi. O'shuning uchun gepatit A xavfli tomoni shunaqangi bir yuqishli holatlari. Endi bu ani gapirib qo'yaylik, buni boshqa kunda to'xtab o'tib ketaveramiz. Endi buni bartaraf qilish uslubiyatlari qanday bo'ladi? Gepatit A uchradi, shunaqangi holat, sariq darajasi oshib ketdi, 4-5 tadan oshib ketdi. Yuqori darajada tarqalish holatlari kuchli. Bunda nima qilinadi? Deyiladigan bo'lsa, birinchi bo'lib vojib shifolarga yopishiladi. Qur'on bizdagi holatlar. Asal Qur'onda holatlarimizda doim ishtirokda bo'lishligi. Asal. Asaldan foydalanishlik. Asal holat darajasiga qarab turib, biz bergan uslubiyatlarda birortasini tanlab turib, endi uzoqdagi odam bo'ladigan bo'lsa, o'shandan foydalansa, asal toza bo'lishligi shart. Asalni hech kim qalbaki qilishga haqqi yo'q. Buni javobgarligi nihoyatda og'ir bo'ladi qiyomatda. Asaldan foydalaniladi. Keyin to jigar holat o'zini ushlab olganiga zo'r ozgina parhezda turiladi. Keyin yana ko'katlar, suyuq ovqatlar, qovurilmagan holatlarda, chiroyli holatlarda, kuchli holatda dozani chiroyli holatda qilib beriladi. Jigarni tozalaydigan ko'katlar bor. Jussa deymiz. Jussalar jigarni nihoyatda bir chiroyli holatda tozalab beradi. Jussa quvvati jigarga quvvati shundayki, tog' giyohlari bilan jigarga taalluqli bo'lgan tog' giyohlari bilan tenglashadi. O'shuning uchun men ko'proq bu holatlarga jussalarni, suyuq ovqatlarni ko'proq tavsiya qilamiz. Asal. Asalni hozirgi aytganimizdek biz buyurgan bo'yicha tartiblarda chiroyli holatda iste'mol qilinadi. Xudo xohlasa, sanoqli kunlar ichida o'sha narsani yuqishli holatini asal o'ldiradi, Qur'onda o'ladi. Xudo xohlasa, yuqishli holatlari gepatit A da keyin kuzatilmaydi. Keyin gepatit A xudo xohlasa vojib sunnatlar bilan davolanish deydi. To'liq tinniq yaxshi bo'lib ketiladi. Tushuntirdimmi? Biror bir savollar bormi? Ha, tanisizlar. Aliga shama deymiz, xuddi o'shinga o'xshagan bo'ladi. Mana nimalarda ko'kat turishlarimiz sotadi. Ko'kat turishlarda borib jussat selab beradi. Ko'rib olishni yeganda. Yo, men ko'p olib keltirdim-ku bu yerda. Hali ovqat qilayotganda ham men ko'kat o'zim olib kelsam, bari dorivonlarni yig'ishtirib kelib beraman. Bir olib kelgan. Ha, bizincha. Jussa. Ular o'zi hammasi ham turishga seldi, bularda ham iste'mollari yaxshi ovqatda qovurib, qovuriladiganlari bor-ku. U inson holat nimasi uchun nihoyatda foydasi katta. Kashfi. Mana yong'oq kim iste'mol qilishdan ham kech qadiyapsiz. Ha-ha. Ashni davolanib ketgandan keyin yana shunaqa ovqatlarni qo'ysa qaytalanishi mumkinmi? Endi bunday narsada qaytalanish mumkin qachon bo'ladi deysa, jigarda asorat qolgan bo'lsa qaytalanadi. Lekin bizda o'sha narsa bo'lmaydi, qaytib qolmaydi. Tushuntiradimi? Jigar o'zini tinniq ushlab oladi. Endi shunday holatki, musulmon odam haligi nima deydi, ari chaqqan joyga qo'lini bir marta tiqadi deydi-yu teshikka.
İki madde tıkmıydı. Oşun için rejim diyen narsa bu. Çıralı halette ballarda rejimge sap koyulmadı. Yanga birmemez. Bir. Rejim birildi mi? Arkasından hiç asal yuvarsın. Onlar birmemez. Bir. Arkasından hiç asal istemadı. Asal ne kadar dese, digerge birerken zarar tasarını kesedi. Şuntraldı mı? Anoram hafli mi? Ha, anoranlarım sallı hesabladı. Küz meyveleri sallı. Küz meyveleri de malumat bir vod getirken ben onlar sallı. O işler gibi katar kara kara varlığında dokulası hamı sayıda vod getirken. Dokulası ben o nümeler tosluyum bir katar bir vod getirmemiz. Hoş. Şunlar değil mi? Bu şunlar değil ya. Başka savalları yok ha? Yaşşı, assalamu aleyküm. Kengiler bilenen toldırıp toldırıp vod getirilir oradık. Dokulası bu hepatitlerde. Thank you.